Assalomu alaykum do'stlar. Intensiv bog'dorchilikning ikkinchi darsida biz intensiv bog'dorchilik, nav tanlash, parvarish va samarali boshqaruv bo'yicha gaplashamiz. Shuningdek biz urug'lik, ya'ni olma, nok, behi mevalari hamda danakli shaftoli, gilos, o'rik, olxo'ri hamda yong'oqlilar, bodom va yong'oq haqida gaplashamiz. Bular uchun biz turli payvanddagilar, nav tanlash hamda samarali parvarish tizimlarini aytib o'tamiz. Endi birinchi mavzumiz ekin turi va navlarini to'g'ri tanlash. Bunda asosan 3 ta asosiy mezon bajarilishi kerak. Bu nimalar? Birinchisi, ekiladigan ekinimizni navini, demak, ekin turini va navini tanlashda birinchi kasallikka chidamliligi muhim o'rin tutadi. Buni sabablari ko'p, hozir bitta-bitta buni ham gapiramiz. Ikkinchisi, hosildorlik potensiali yuqori bo'lishi kerak. Uchinchisi, bozor talablariga javob berish kerak. Demak, bozor talablari ham muhim o'rin tutadi. Endi bu 3 mezonni, ozgina 3 mezon haqida chuqurroq, batafsilroq gaplashsak. Kasallikka chidamlilik nima uchun juda muhim? Birinchi sabablardan biri bog' barpo bo'lgandan keyin qilinadigan, sarflanadigan xarajatlar va bajariladigan qarov, parvarish, mehnat ko'proq qismi aynan o'sha kasallik va zararkunandaga qarshi kurashga ketadi. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab, kasallik va zararkunanda stressini boshqarish qiyinligidan agar ozgina xatoga yo'l qo'yiladigan bo'lsa, bu to'g'ridan-to'g'ri hosil hajmiga ham, hosil sifatiga ham ta'sir qiladi. Bu o'z navbatida daromad va keladigan foydani qisqartiradi va mehnat ko'paytiradi. Demak, kasallikka chidamlilik bu muhim omil hisoblanadi. Bu keyinchalik to'g'ri nav tanlanganda, to'g'ri ekin turi tanlanganda joyimizga qarab, bozor sharoitiga qarab, o'sha yerda bizga kelajakda yengillik bo'ladi bu. Xo'p, ikkinchi aytib o'tganimiz, demak, hosildorlik potensiali yuqori bo'lsin dedik. O'z-o'zidan bu oddiy tushuncha, qancha hosildorlik tabiiy ravishda navga qarab yuqori bo'lsa, shuncha daromadimiz yuqori bo'ladi. Chunki biz intensiv xarajat qilamiz bu yerda, intensiv mehnat qilamiz. Hamma narsa bu yerda intensiv qarov. Demak, bu intensiv xarajat degani. Buni qoplash uchun bizga intensiv daromad kerak. Demak, navimiz hosildor bo'lishi kerak. Demak, oxirgi yana bitta talabimiz bozor talablariga javob bersin. Sabab nima? Biz bozor so'ragan narsani taqdim qilishimiz kerak. Demak, bozorga biz majburlab olib kirganimizda xaridor uni tanib, yangi olib kirilgan mahsulot tanib o'rganishi bu katta bir marketing vazifasi. Lekin bozor allaqachon bozorda o'zini o'rnini topgan, xoh bu ichki bozor bo'lsin, xoh eksport bozori bo'lsin. Demak, bu ekilayotgan ko'chatimizni navini o'sha bozori talabiga moslash bu bir muhim vazifa. Chunki biz pul oqimini yaratishimiz uchun mahsulotimiz sotilishi kerak. Mahsulot sotilgandan keyin bizda qo'limizda kapital bo'ladi. Bu kapitalimizni yana qayta operatsion xarajatlarimizga sarflashimiz mumkin yoki keyinchalik kelajakda bog'dorchilik yoki boshqa sohada kengaytirish uchun kapitalni qayta yo'lga qo'yishimiz mumkin. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, biz mahalliy iqlimga va kasalliklarga chidamli nav tanlashimiz kerak. Shuning bilan birga nav tanlashda bozor talabi va aynan bozorga yetkazib berish bilan bog'liq saqlash, tashishga ham demak, bardoshi yaxshi, chidamli, qo'l keladigan navlar tanlashimiz kerak. Endi ozgina dunyo mamlakatlari tajribasidan gapirib o'tamiz. Aynan ushbu narsalarga e'tibor berilganda, masalan, Italiyadagi intensiv bog' olmalarini 85% faqat 5-6 ta navlardan tashkil topgan. Olma bog'lari. Nima uchun? Demak, bozor aynan Italiya sotadigan Yevropa bozori yoki boshqa bozorlar o'sha navlarga talab yuqori, Italiyani iqlim sharoitiga o'sha bog'lar, o'sha navlar to'g'ri kelgan. Bular qaysilar? Gala navi, Golden Delicious, Fuji, Granny Smith navlari, masalan, eng ko'p tarqalgan navlar. O'zbekistonning intensiv olma uchun ham aynan shu navlar oxirgi yillarda mos kelganligi tasdiqlanyapti. Ayniqsa Golden Delicious, Fuji navlari, shunday Gala navlari o'z o'rnini topgan. Masalan, Toshkent viloyatidagi 15 gektarlik bog'da Fuji navi gektaridan 55 tonna hosil bergan. Endi nok to'g'risida gapiradigan bo'lsak, mana Turkiya ham o'zi nok yetishtirish bo'yicha juda ilg'or. Bizning bozorlarga nok ham mana
endi bozorimizda talab yuqori, biz chetdan ko'proq import qilamiz, lekin nokni yetishtirish ham borgan sari mana biz O'zbekistonda ham ommalashib, bu soha egalari ham bu yo'nalishda demak o'zlarini malakalarini yana ham oshirib bormoqda. Nokda asosan Williams va Abbott navlari ko'proq tarqalgan, ayniqsa Turkiyada. Shaftolini Early May, Suncrest navlari yangi kirib kelgan navlar. Bu Ispaniyadan kelgan. Bu navlar ham gektariga 18-20 tonna hosil berishi tasdiqlangan. Bodamni masalan Kaliforniyadagi Nonpareil va Carmel navlari juda mashhur. Yong'oqni asosan Chandler va Howard navlari gektariga 4 tonnagacha hosil beradi. Endi keyingi mavzumiz hop nav tanlash, ko'chat tanlash, demak to'g'ri ekin turi tanlash va nav tanlashdan keyin biz bu yerda ekin ko'chatlarimizni payvandtag yoki payvand ustlari haqida ham bosh qotirishimiz kerak. Sabab juda ko'p bog'dorchilikdagi yangi kirib kelgan boshqa soha vakillari yoki investorlar katta xatosi bor. Bu yerda demak ko'chatni shundoq bozordan, ko'chatxonadan to'g'ridan-to'g'ri borib sotib olib kelib ekish bu noto'g'ri narsaligini ko'pchilik tushunmaydi-da, xatoga yo'l qo'yadi. Xoh u chet eldagi eksport qiladigan ko'chatchidan bo'lsin, xoh o'zimiz ichki ko'chatchilardan bo'lsin. Sabab ko'chatni tayyorlash uchun o'zingiz bilasiz, o'rtacha kamida 1 yildan 3 yilgacha vaqt ketadi. O'rtacha 2 yil. Demak, payvanddagi 1 yil o'sadi, undan keyin ko'chatni asosiy o'sha madaniy qismi nav payvandlikka payvandlanadi. U ko'chat o'sha bozor talabiga javob beradigan ko'chat standartiga yetguncha yana 1 yil o'stiriladi. Odatda intensiv 1 yilda ham tayyor qilinadi, lekin bizda ko'proq ekstensiv o'sha usulda O'zbekistonda tayyorlashadi. Bu yerda muammo nimada? Odatda ko'chatchilar bu xoh chet ellik ko'chatchi bo'lsin, xoh o'zimizdagilar 70% ko'chatlarini buyurtma, oldindan buyurtma orqali tayyorlaydi. Ya'ni buyurtmani 1 yil, 2 yil kamida oldin olishadi. Ya o'z navbatida 20, 30 yoki qanchadir foiz oldindan to'lov qilish shartlari bilan. Nimaga bunaqa degan savol bor. Sabab o'zi bu to'g'ri usul. Sabab bog' ekadigan odam yer, tuproq, iqlim sharoitlaridan kelib chiqib, investitsiya qiladigan xarajatlardan kelib chiqib, bozor talablaridan kelib chiqib, unga qarab kerakli payvandda yoki kerakli navni tanlashi, bu tartib shunday qilinishi kerak. Chunki o'shandagina u biladi nimani ekishi. Bizda teskarisi nima qiladi? Biz ko'chatchidan so'raymiz, nima eksam bo'ladi. Odatda bog' barpo qilayotgan odam ko'chatchidan so'rashi bu to'g'ri emas. Buni mutaxassisdan, o'sha sohani egalaridan, extension xizmati vakillaridan yoki qishloq xo'jaligi agronomlaridan, soha vakillaridan so'rab, undan keyin o'z ozgina nimasini olib borib izlanishlarni o'sha bir biznes rejani tuzgandan keyin o'sha ko'chat, o'sha payvanddagini tanlab keyin bog'ini barpo qilish kerak. Ko'chat o'sha aytganimdan keyin agar eng ko'chatni buyurtmasini 1-2 yil oldin berish to'g'ri bo'ladi. Agar bunday qilinmasa, siz ko'chatchiga boradigan bo'lsangiz, ko'chatchi sizga o'zida bor narsani beradi. Siz iqlimingizga yoki suvingizga, yeringizga, bozoringizga yo to'g'ri keladi, yo to'g'ri kelmaydi. Siz uni ekkaningizdan keyin o'z holda siz kelajakda qanchalik foyda ko'rishingiz bu muammoli vaziyat bo'lib qoladi. Payvanddagi nima qilib beradi bizga? Payvand usti nima qilib beradi? Payvanddagi bu daraxtni hajmini, shaklini, o'sish kuchini belgilab beradi. Odatda urug'lik bu yovvoyi payvandliklar ham deyiladi. Demak, ulkan daraxtlar kelib chiqadi bundan. Ildiz qismi. Pakana payvandliklar odatda daraxtni ustki qismini kichikroq shaklda, kichikroq hajmda o'stiradi. Shunga yarasha uni hosildorligiga, hosilga erta yoki kech kirishiga ham ta'sir ko'rsatadi. Ikkinchi payvanddagi yana bir xususiyati bu kasallikka chidamlilik darajasini belgilab beradi. Demak, ba'zi bir payvandliklar demak o'simlikni kasallikka chidamliligini oshiradi. Shuningdek, tuproqdagi har xil zararkunandalarga ham qarshi rezistant payvandliklar mavjud. Ba'zi bir payvandliklar tuproqni o'sha holatiga moslashuvchanligi bor. Masalan, biz pH darajasi haqida gapirdik. 6-7,5 miqdorda bo'lish kerak dedik. Agar bu normadan past yoki baland tuproqli joylarda bemalol o'stirish mumkin bo'lgan payvandliklar ham bor. Demak, bu bo'yicha ham klassifikatsiya qilinadi. Agar tuprog'ingizda o'sha parametrlardan tuprog'ingizni o'sha darajasini nazorat qilish qiyin bo'lsa, aynan o'sha payvanddagi murojaat qilishga to'g'ri keladi. Payvandust esa nima qiladi? Bu daraxtning ustki qismi payvandust. Payvandust daraxtning ustki qismi, demak, bu nav degani. Meva sifatini belgilaydi, ta'm, rang va yetilish ko'rsatkichlarini boshqaradi.
hosildorlikka javob beradi. Hosil hajmi yoki ko'p yoki kam bo'lishini o'sha payvand ustki qismi ko'proq belgilab beradi. Endi payvand ustki qismi o'sish bilan hosil o'rtasidagi balansni belgilab beradi. Ba'zi bir payvand ust qismlar hosildor bo'lsa, ba'zi birlari hosili kamroq bo'lishi mumkin. Mana bu yerda biologik, fiziologik munosabatlar. Endi masalan, chuqur ildizli payvandlar ekilgan joylarda suv tejamkorligi 20% gacha oshgan, suv kamroq suv sarf bo'lgan. Endi pakana payvandlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, mana Olmada ko'proq M9, M26 payvandlari aynan pakana ya'ni intensiv bog'lar uchun qo'l keladi. Bu degani intensiv bog'larda o'sha aytganimizdek olma bo'lsa 2,5 mingtagacha ko'chat sig'dirish mumkin. Endi yarim pakana payvandlar bo'lsa, masalan, M106 bu ko'p tarqalgan O'zbekistonda. Bunda yarim pakanada daraxtlar biroz yiriroq, lekin oddiy an'anaviy bog'dagidan kichikroq bo'ladi. O'z navbatida ko'chat soni ham kamroq bo'ladi, lekin pakana bilan yarim pakanani farqi shundaki, yarim pakana biroz bir necha yil kechroq mevaga kiradi, lekin yarim intensiv usulda yetishtirish imkoniyatini bizga beradi. Masalan, shaftolida Mirablan JF677 payvandlari qurg'oqchilikka chidamliligini oshiradi shaftolini. Gilosda Gizella 5 payvandaga intensiv yetishtirish imkoniyatini beradi. Gektariga 1000 ta 1200 ta gilos ko'chatini ekish imkonini beradi. Bodomda Bitter Walmont payvandagi suv tanqis qurg'oqchilik joylarga juda mos keladi. Yarim intensiv usuli to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu intensiv va an'anaviy usuldan farqi o'shani o'rtasida. Demak, yarim intensiv ham demak deyarli intensivga yaqin. Bu yerda hosildorlik yuqori, intensivdan kam emas. Faqat hosilga kirish muddati, masalan, intensivda 2-3-yildan hosilga kirish mumkin bo'lsa, to'la hosil 3 yilda olish mumkin bo'lsa, yarim intensivda bu ko'rsatkich 3-5-yilga boradi. Oddiy an'anaviy bog'larda odatda 7-8-10 yilgacha hosil olish kechikadi. Birinchi asosiy farqlari shunda. Qarovda, boshqada ekish sxemasida demak aytib o'tdik, yarim intensiv maydon birligi hisobiga kamroq ko'chat ekiladi, lekin an'anaviy bog'larga nisbatan albatta ko'proq ko'chat ekiladi. Asosiy farqlari shunda. Endi bog' ekish, barpo qilish muammolari bo'lgandan keyin endi bog'ni asosan ekish texnologiyalari bor. Bog' ekish texnologiyalari to'g'risida gapiramiz. Bundan tashqari boshqa parvarish tizimlari haqida ham suhbatlashamiz. Bog'da intensiv bog'ni kesib, tarbiyalashda quyosh nurlarini daraxt barglariga chuqur kirib borishi muhim hisoblanadi. Shuningdek, kesish yana nimaga xizmat qiladi? Yashil qismda daraxtni barglari bemalol havo aylanishini ta'minlash barglar atrofida. Chunki quyosh nuri kirib borganda fotosintez, respiratsiya jarayonlari juda optimal o'tadi. Fotosintez jarayoni nima degan savolga javob beramiz. Fotosintez odatda biz bu savolni qo'yishdan oldin oddiy savol beriladi. Bog'da umuman o'simliklar bog'dan quvvat qayerdan oladi degan savolga ko'pchilik xato javob beradi. Albatta ildizdan deyiladi. Lekin bu unchalik to'g'ri emas. Ildizdan biz faqat mikroelementlar, makroelementlar, o'g'itlar beramiz. Ildiz demak o'shani so'radi. Lekin so'rish jarayonining nuqtasi barglarda bo'ladi. Barglar o'sha kunduzgi fotosintez jarayonida quyosh nurini tushishi natijasida so'rish jarayoni daraxt o'zida shakllantirib, demak o'sha signallarni beradi. Postlar orqali asosan o'sha nimalar so'riladi. Ildizdan o'sha asosan tana qismi orqali so'riladi, yog'och qismi orqali, postlar orqali demak respiratsiya jarayonidagi barglar kechasi o'sha to'plagan energiyasini demak quvvatni ta'mga, shakarga, kraxmalga va boshqa elementlarga reaksiya orqali aylantirib, mevaga, o'sishga, barglarni yashil tirik turishiga va bir qismini postloqqa, ildizga yuboradi. Demak, jarayon shunaqa. Demak, mevada quvvat hosil bo'lish jarayoni shu. Kesish, tarbiya aynan barglarga quyosh yaxshi tushishini, sog'lom bo'lishini, demak, mavjud sathdan ekilgan joydan demak unumli foydalanish, ya'ni hosilli kurteklar, hosilli shoxlar, novdalar, barglarni optimal bo'lishini ta'minlash uchun qaratilgan bo'ladi. Demak, kesishdan maqsad shu. Kesishning yana bitta vazifasi keraksiz shoxlar, qurigan yoki kasallik tekkan, mexanik shikastlangan novdalar, shoxlarni olib tashlash va uning o'rniga foydali shoxlarga joy bo'shatishga xizmat qiladi. Endi yana bittasi o'sha hammasi bu narsalar mevaning sifatini, hosilning yuqoriligini ta'minlashga xizmat qiladi.
o'z-o'zidan qilinadigan intensiv bog'dagi har bir qaratilgan parvarish amaliyoti, ayniqsa kesish, boshqa parvarish amaliyotlarini yig'im-terimni osonlashtirish uchun zamin yaratib ketish kerak bo'ladi. Endi intensiv bog'ni oddiy bog'lardan yana bitta farqi shundaki, daraxtga ishlov berish, shakl berish, kesish, doralash, ya'ni kasallik zarar kunlariga qarshi kurash, hattoki hosilni yig'im, terim ishlari ham oddiy bog'larga nisbatan ancha qulay. Chunki an'anaviy bog'larda albatta siz yuqoridagi mevalar, shoxlardagi mevalarni yig'ib terish uchun sizga maxsus balandga ko'taradigan platformalar yoki narvonlar va odamlarni o'sha ishlash uchun noqulay sharoit bo'ladi. Bu degani ishlayotgan odam ancha vaqt sarflaydi, vaqt birligi hisobiga kamroq ish bajariladi, o'z-o'zidan ishchi kuchini tannarxi ham qimmat bo'lib ketadi. Qo'shimcha o'sha asbob-uskuna, platformalar ko'proq kerak bo'ladi. Noqulayligi, ish unumi kam bo'ladi. Intensiv bog'larda bu aksincha, demak, qulay bo'ladi. Endi tarbiyalash usullari, bir necha xil tarbiyalash usuli bor. Har qanday tarbiyalash usuli oldin aytib o'tganimizdek, daraxt ichiga, barglariga, novdalariga quyoshni yaxshi kirib borishini ta'minlash kerak. Va o'sha joyini to'ldirilish kerak. Endi intensiv bog', ayniqsa pakana payvandliklarda bo'lgan bog'larda albatta simbag'azlar, ya'ni shpaler tizimlari o'rnatiladi. Bu to'g'risida ham hozir birozdan keyin gaplashib o'tamiz. Masalan, intensiv bog' olma, nok bog'larida, urug'li bog'larda markaziy lider usuli juda ko'p qo'llaniladi. Bu usul nimaga yaxshi? Bu boshqarish soddaligi, resurslarni nisbatan kam va talab qilishi va o'rganish osonligi bilan ajralib turadi. Qolgan usullarni hammasini yadrosida, bazasida, demak, o'sha mana shu yuqorida aytib o'tgan usullarda bazasi bor, qolgan usullar o'sha murakkablashib boraveradi. Masalan, shaftolida kosasimon shakl berish va gilozda vazasimon shakl berish juda muhim bo'ladi. Sabab u xuddi o'sha kosasimon yoki vazasimon shakl berishda biz aytgan yuqoridagi quyosh nurining kirib borishi, shamol aylanishi ta'minlanadi. Endi mevali daraxtlarni kesish to'g'risida gapirsak, bu taktik usul. O'sha aytib o'tgandek, uzoq muddatdagi maqsadlarni ko'zlab, o'sha yashil sathi shakllantirish, hosilni mukammal yetishtirishni ko'zlaydi. Kesishni yana bir vazifasi hosil uchun kesildi dedik. Keyingi yil hosil uchun ham kesiladi. Sabab to'g'ri shakl berib, to'g'ri kesilgan, to'g'ri tarbiyalangan mevali daraxtlarni hosili yillar davomida hosildorligini saqlab qoladi. Chunki bu yilgi qarov bizga keyingi yillar uchun hosilli kurtaklarni tarbiyalash imkoniyatini beradi. Odatda ikki xil kesish amalga oshiriladi. Tinim davrida kesish hamda yashil vegetatsiya davrida kesish. 70-80% holatlar tinim davrida kesishga taalluqli. Daraxtlar shunda kesilgani ma'qul. Chunki bu nisbatan arzon va fiziologik nuqtai nazardan qulay hisoblanadi. Sabab o'sib turgan daraxt kesilganda daraxt chuqurroq stressga tushadi. Chunki daraxt o'sish davomida bir yil mavsum ichida shunday bo'ladiki, daraxtning ustki qismi bilan ildiz osti, ya'ni tuproq osti ildiz qismi tarozining ikki pallasidek balansga keladi. Bu degani taroziga bir tarafiga ildizni, ikkinchi tarafiga ildiz qismi, bir tarafiga ildiz qismini, ikkinchi tarafiga daraxt ustki qismini qo'yganingizda fiziologik tomondan daraxt o'zini hosil berish uchun yil davomida tayyorlaydi. Agar noto'g'ri kesilsa, bu yerda fiziologik o'zgarish bo'ladida, hosil o'rniga daraxtda kuchli o'sish paydo bo'lishi mumkin. Yoki umuman kesilmasa, yana balans buziladida, ildizni quvvati hosillar yetiltirishga kuchi yetmay qolishi mumkin. Hosil mayda, sifatsiz bo'lib qolishi mumkin. Yoki pishishga chiqadi, yoki kasallikka chalinish ehtimoli kuchayadi, chunki immunitet tushadi daraxtda. Demak, shuning uchun kesish davriga to'xtalamiz. Kesish davri eng asosan tinim davrida, urug'li bog'larda dekabr oyidan, demak, barglar to'kilib, daraxt uyquga ketgandan keyin, ya'ni urug'li mevalar, bu olma, nok, bexlarni dekabr oyidan boshlab kesish mumkin, toki uyg'onguncha. Asosiy kesish, ya'ni shakl berish, tarbiyalash uchun danakliklarni iloji boricha uyg'onishga yaqinroq kesgan ma'qul. Umuman olganda urug'li bog'larni ham, danali bog'larni ham uyg'onishga yaqinroq, demak, bahor oylariga yaqinroq kesilganda hosildorlik yuqoriroq bo'lishi kuzatilgan. Ikkinchi afzalligi bu uyg'onishga yaqinroq, hali uyg'onmagan, lekin uyg'onish arafasida kesilgan bog'larning hosildorligi yuqori bo'lishidan tashqari,
siz sovuq urgan yoki urmagan novdalarni ajratish imkoniyatingiz bo'ladi. Demak, ancha-muncha mexanik shikast yetgan, qishda sovuq urgan va boshqa novdalarni olib tashlab, demak daraxtni kerakli novdalarni balansini saqlagan holda kerakli shakl berib, keraklicha kurteklarni qo'yish imkoniyatingiz bo'ladi kesganda. Kesish davri asosan shunday. Endi yashil kesish odatda shaftolida hozir aynan avgust oxiri, sentyabr oylarida kesish urfga kirdi. Chunki danaylilar kesish strategiyasi boshqa, urug'lilar kesish strategiyasi boshqa bo'lgani uchun ko'proq shu danaylilarni qo'shimcha hosillik novdalar hosil qilish uchun yozgi yashil kesish amalga oshirilyapti. O'sha quyosh ko'proq kirib borsin, o'sha kurteklar keyingi hosil uchun yetilsin degan maqsadda. Nima uchun farqi? Men farqini aytdim kesishdagi. Danayli bog'lar kesilganda ular 1 yoshlik novdalarda hosil beradi. Urug'lik mevalar, olma, nok, beklar, bular ko'p yillik mevalarni ham hosil beradi. Kurteklari bir necha yil davomida meva berishi mumkin, gilos shu jumladan. Shuning uchun o'sha danayli yoki urug'liligini hisobga olgan holda ko'proq kesish amalga oshiriladi. Odatda yong'oq daraxtlar, yong'oqliklar kam kesiladi. Yoshligida biroz o'sish uchun o'sish sur'atini ko'tarish uchun yaxshi o'smayotgan bo'lsa, 1-2 yil yaxshilab kesilganda u o'sish kuchi kuchayadi, ko'tariladi. Asosan boshlang'ich shakl berilgandan keyin yong'oq ko'pincha tabiiy holatda o'z shakli bilan ulg'ayadi. Endi intensiv bog'ni asosan samarali sug'orish tizimlari o'rnatish muhim. Aytib o'tganimizdek, biz hozir tomchilatib sug'orish tizimi to'g'risida gaplashamiz, uni qanday komponentlardan tashkil topgan. Endi samarali sug'orish tizimlari to'g'risida gapirsak, aynan tomchilatib sug'orish tizimi juda bog'dorchilik uchun qulay qo'l keladigan tizim hisoblanadi. Bu tizim nimalardan tarkib topadi? O'z aytib o'tganimizdek, tizim ishlash uchun suv manbasi bo'lishi kerak. Tabiiy rezervuarlar, suv manbalari va ushbu suv manbalaridan yana qo'shimcha zaxira suv manbalarini yaratish uchun rezervuarlar, hovuzlar, quduqlar qurilishi mumkin. Undan tashqari filtrlar va nasoslardan tashkil topgan, quvurlardan tashkil topgan. Har bitta quvurlar, demak quvurlar o'z navbatida 3 xil yo'nalishda bo'ladi. Bitta asosan magistral quvur, magistral quvurdan yonga taralgan quyi magistral quvurlar chiqadi. Dalani kartalarga bo'lingandan keyin har bir kartaga magistral quvurlar o'rnatiladi. Magistral quvurlardan sug'orish shlanglariga beriladi. Sug'orish shlanglaridan keyin asosan shlanglarda tomchilatib sug'orish emitterlari joylashgan, ya'ni tomchilatgichlar. Bular kompensatsiyalangan yoki kompensatsiyalanmagan bo'lishi mumkin. Odatda kompensatsiyalangan tomchilatgichlar juda qulay hisoblanadi, chunki bu ekinzorga bosimni bir xilda suv bilan bir xil miqdorda iloji boricha o'sha farqsiz har bitta daraxtga yetkazib berish imkoniyatini beradi. Kompensatsiyalanmaganlar bu suv demak taqsimoti ko'chatlarga har xil bo'ladi. Bog'ingizda ham demak o'sish baland past bo'lib qolishi mumkin. Endi o'z navbatida kompensatsiyalangan demak emitterli shlanglar qimmat bo'lgani uchun ko'pchilik bog'bonlar yoki bog' o'rnatayotganlar kompensatsiyalanmagan emitterlardan foydalanishni ma'qul ko'rishadi. Endi vaziyatga qarab biz albatta kompensatsiyalanganini tavsiya qilamiz. Va emitterlardan keyin tomchilatib sug'orish tizimining asosiy yana bitta uzili komponenti bu fertigatsiya tizimidir. Fertigatsiya tizimining ishlash prinsipi shundaki, fertigatsiya idishi bo'ladi. Fertigatsiya idishi demak injektorli nasos yoki boshqa turdagi nasos bilan bog'langan bo'ladi. O'sha idishga kerakli suvda oson eruvchan tomchilatib sug'orish tizimi uchun mo'ljallangan o'g'itlar kerakli dozalarda quyilib aralashtirilib, o'sha nasoslar orqali tizimga sug'orish davomida beriladi. Endi tomchilatib sug'orish tizimining afzalliklari nimada? Birinchisi suvni uzluksiz yetkazib berish va joyiga to'g'ridan-to'g'ri ildizlar joylashgan zonaga yetkazib berishi. Ikkinchisi suv isrofini minimumga yetishi. Evaporatsiya va nozarur shu suvni isrof bo'lib oqib toshib yotishlarini yoki bekorchi oqishlarini yo'q qilishi. Uchinchisi muhimi o'sish uchun, daraxtni o'sib hosil berish uchun optimal sharoit yaratib berishi. Hosil mo'lligi va sifatiga kafolat berishi. Sabab oddiy sug'orish usulida bilamiz, daraxt 2 marta qattiq stressga tushadi. Birinchisi,
Chanqaganda suvni agat orqali yoki bostirib sug'orasiz. Suv birinchidan notekis boradi, ikkinchidan suv juda qattiq namlanish hisobiga tuproqdagi kislorodni suv siqib chiqarib yuboradi. Bunda e'tibor berilganda o'sha sug'orilgan ekin, daraxt barglarida biroz so'lishga o'xshash holat kuzatiladi. Bu aynan birinchi stress. Stress tushgan daraxt albatta biroz vazifasini bajarishdan to'xtaydi, o'zini o'zi himoya qilishga o'tadi. Ya'ni mevalar nima bo'ladi? Rivojlanishdan to'xtaydi. Agar stress qattiqroq bo'lsa, ancha-muncha meva to'kilishi yuz berishi mumkin. O'sish sekinlashadi va hokazo. Immunitet tushgandan keyin kasalliklar uchun ham qulay kirish uchun qulay sharoitlar, zararkunandalar uchun qulay sharoit yaratiladi. Endi stress, birinchi stress aytdik, o'sha an'anaviy sug'orishda kislorodni chiqarib yuboradi siqib. Endi ikkinchi stress sug'orish to'xtagandan keyin keyingi sug'orish orasida daraxt qattiq chanqab ketadi. Chunki agatlab sug'orishda suv yetkazib berish qiyin, ko'llatib sug'orasiz, yana bir marta stressga tushadi. Tomchilatib sug'orishda ushbu stressni, demak, oralig'i birinchidan stress kamayadi. Tomchilatib sug'orish suv joyiga vaqtida berish imkoniyatini bergani uchun. Qisqa tez sug'orish imkoniyati mavjudligi uchun. Tomchilatib sug'orish tizimi suvni 40-50% gacha tejashi isbotlangan. Endi fertigatsiya sharofati bilan va suvni normada oz porsiya bilan tez berish imkoniyati tug'ilgani hisobiga o'g'itlarni o'zlashtirilishi 90% gacha yetadi. Suvda eruvchi o'g'itlar. Oddiy holatlarda esa an'anaviy bog'larda bu ko'rsatkich 50% dan oshmaydi. Demak, bu yerda biz o'g'itdan unumli foydalanyapmiz. O'g'it yaxshi o'zlashtirilgan bog'da o'z-o'zidan bu boshqa fiziologik jarayonlar yaxshi bo'lgani uchun hosilga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Mevalar sifatli, chiroyli, tez pishar bo'ladi. Hosildorlik o'z-o'zidan yuqori bo'ladi. O'sha talab normasidagi o'g'itni, faqat talab normasidagi o'g'itni emas, uni bo'lib berish imkoniyati tug'iladi. Mavsumda oz dozalardan bo'lib berilgandan keyin bog' kerak paytda kerakli ozuqani oladi. Bu ham xuddi fiziologik jarayon odamda bo'lgandek, inson bilan deyarli bir xil o'xshash. Hech qachon inson ham yeydigan ovqatini birdaniga ko'p yeydigan bo'lsa, o'zi qiynaladi. An'anaviy usulda shu holat yuz beradi. O'g'it demak birdaniga katta dozalarda berilish hisobiga daraxt o'zlashtira olmaydi, stressga tushadi. Tomchilatib sug'orish fertigatsiyani sharofati bilan dieta formada o'g'it berish mumkin. Endi o'g'it normalari. Shaftolida gektariga sof holda 80 kg azot, 60 kg kaliy mavsum davomida. Gilosda 50 kg azot, 40 kg kaliy. Bodomda kaliy muhim gektariga 100 kg gacha tavsiya qilinadi. Bu sof holda, demak, o'g'itlari tijorat yorliqlarida yoki xarakteristikalarida yozilgan, uni tarkibida qancha sof holda o'g'it bor. Masalan, karbamidda 46% yozilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz. Endi oziqlantirish va kasallik va zararkunandalarga qarshi integral himoya to'g'risida gapiramiz. Integral himoya bu kimyoviy vositalarni qo'llashni minimallashtirishni ko'zlagan, shuningdek, mana shu iqtisodiy tomondan barqaror biznes yuritish uchun mo'ljallangan. Bu ikkalasini bir-biri birgalikda olib borishni mo'ljallaydi. Bunga qanday erishiladi? Buni asosiy tamoyillari nima? Integral himoyani. Birinchisi monitoring. Doimiy o'sha zararkunandalar populyatsiyasi, kasalliklar rivojlanishi oldindan preventiv kuzatib boriladi. Doimiy kuzatib boriladi va unga oldindan chora ko'riladi. Bularni, demak, avlodlarini urchib ko'payish davrini taxminan qaysi paytda bular tuxum qo'yadi, qaysi paytda uchib chiqadi va hokazo o'shalarni ilmiy yo'l bilan aniqlab, ko'proq o'sha iqlim stansiyalarini o'rnatish orqali minimum, maksimum, o'rtacha ob-havo temperaturasi va kun hisobini sanash hisobiga o'sha sepiladigan dorilar, ta'sir qilinadigan kimyoviy vositalar yoki biologik kurash vositalari qo'llaniladi. Shuningdek, buni asosiy yo'nalish foydali hasharotlardan foydalanadi. Yirtqich hasharotlar yordamida tabiiy kurashiladi. Shuningdek, parvarish amaliyotlarini bajarish orqali, optimal ekishi va agrotexnik tadbirlarni to'g'ri olib borish orqali integral himoyaning ajralmas qismi hisoblanadi. Eng asosiy maqsad, yana bir aytib o'tdik, kimyoviy nazoratni kamaytirish. Misollar keltiradigan bo'lsak, masalan, Niderlandiyada, Gollandiyada integral himoya tizimini qo'llash orqali kimyoviy vositalar sarfi 60% ga kamaygan. Turkiyada, masalan, intensiv nok bog'ida foydali hasharotlardan foydalanib, pestitsid xarajatlari 35% ga kam bo'lgan. Shaftolida, masalan, kakamikoz, qo'ng'urzanga qarshi barqaror navlar tanlash orqali pestitsid sarfi 40% ga kamaygan. O'z holda to'g'ri nav, to'g'ri payvanddagi tanlash ham demak integral himoyani ajralmas qismi hisoblanadi.
Giloslarda masalan qushlardan himoya qilish tabiiy yo'llari to'r o'rnatish 20% gacha himoya qiladi. Bu ham integral himoyaning bir elementi bo'lishi mumkin. Masalan, Kaliforniyadagi bodom bog'larida integral himoya natijasida kimyo sarfi bularda ham 50% ga kamayishi isbotlangan. Yana bir integral himoyaning foyda tarafi, demak, eksport mahsulotini ham sifati yuqoriroq bo'ladi. Integral himoya bizga bir tarafdan shu organik yetishtirish uchun ham qadam hisoblanadi. Endi o'zimizdagi tabiiy O'zbekistondagi holatlardan misol keltiradigan bo'lsak, Toshkent viloyatidagi intensiv olma bog'ida 20 gektarli olma bog'ida 4 yil ichida hektaridan 55 tonnadan hosil olingan. Bu yerda tomchilatib sug'orish tizimi o'rnatilgan. Bu tizim o'rnatish natijasida suv sarfi 45% ga kamaygan. Fertigatsiya o'z navbatida hosildorlikning 25% ga oshishiga sabab bo'lgan. Mahsulot albatta eksportga chiqarilgan Rossiyaga va narxi 30% ga ichki bozordan ko'ra yuqoriroq narxlarda sotilgan. Biz JF677 payvandagi to'g'risida gapirib o'tdik. Bu misol, masalan, Ispaniyadagi 10 gektarli intensiv shaftoli bog'ida ushbu payvanddagida ekilganda tomchilatib sug'orish tizimi, fertigatsiya tizimi qo'llanilgan bog'da, qurg'oqchilik zonasida 5 yilda har yili gektardan 40 tonnadan hosil olingan. Bular hosillar asosan Germaniyaga eksport qilishgan va o'z ichki bozoriga nisbatan 35% qimmatroq narxda sotilgan. Xuddi bu narsa analogi bizda ham O'zbekistonda ham hozir amaliyotda o'z aksini topyapti. Xulosa qiladigan bo'lsak, intensiv bog'dorchilikda to'g'ri nav va payvandlik tanlash, kesish va samarali sug'orish orqali an'anaviga nisbatan 2 barobardan 5 barobargacha ko'proq hosil va daromad olish imkoniyati mavjud. Endi keyingi darsimizda biz yig'im-terim va yig'im-terimdan keyingi amaliyot jarayonlariga to'xtalamiz.